Hurmatli aka-ukalar, endi yoshlarini ko'rsatamiz sizlarga. Yoshlari puli yengillaridan ko'rsatib boraveramiz. Bir boshdan mana basha qarab, bular katta buqalar, endi yoshlariga sekin tushyapmiz. Hurmatli aka-ukalar, bahorning birinchi kuni mana. 1-mart marhamat mol bozoridamiz. Har yakshanba kunlikda bo'ladigan bu bozorimiz. Marhamat mol bozorida akalar ko'chatlaridan. Nechi pul ekan buni puli? Mana bo'zak. 25 kam bu. Mana qarang, kurachini o'zi ko'rsatyapti, qiynalmasin deb. Och tishingni. 25 kami bormi? 25 kami bor. Nechi pul berishdi? 21. 21 berdi. Endi akalar molni bir ko'rsatib qo'yamiz. Yashovdan chiqqanmi? Yashovdan chiqqan akalar. Oyog'iga salar benzin sepib qo'ygan ekansizlar a? Qindaqlar yorilib ketibdi. Yashovdan chiqqan akalar mana. Bo'ylari 1.20 ga boradi akalar. Hali ko'chat ular vashshi. Bir yashardan o'tgan, nima dedingiz, qancha dedingiz buni? 21 qilishdi. 21 qilishdi. Yo'q, bo'ylar anaqa yoshlari bir yashardan o'tgan dedingiz a? Bir yashardan o'tgan 21 qilishdi. Ishlari zo'r. Yeb ichishlari zo'r. Eshik qayerda? Shomat. Chuvami? Shomat. Shomat, ha. Akalar bular ham xudo xolasa zo'r katta ana buqalarga o'xshagan katta buqa bo'ladi ular. Nomeringizni aytib berasizmi? 90lik. 90lik. 147 Aha. 77 51. Akalar shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sotiladigan ko'chatlar. Bu hammi? Buni puli nechi pul? 22 kam bu. 22 kami bor akalar. Mollarimiz yashovdan chiqqan. Hozirgi paytda yeb ichib sog'lom turibdi akalar. Hı. Bu ham yashovdan chiqqan. Bekus. Bekus. Orqalari ham qarang. Mana. Butun hayot kelajagi oldinda. Ikkovini ham bo'ylari bir xilda akalar. 1.20 dan chiqaveradi. 22 kami bor. Nomerlari shu ikkala nomer bitta odamniki, ikkitala mol aloqaga chiqaverasizlar. Toshkent olami bu? Yo'q, Rossiyami? Toshkent ola. Toshkent ola. Toshkent ola buqalarimiz akalar. Bunga ham akalar bo'ylari 1.30 ga borib qoladi ekan. Puli nechi pul buni? Ha? 20 kami bor. 20 kami bor. Shoqligidan ekan, ha? Qaranglar. Nima uchun arzon? Shoqligidan. Kimdir shoxiga qiziqadir, kimdir shoxsiziga. Akalar mana. 20 Million kami bor. Kami bor. 17 million 200 qilishyapti. 17 million 200 ga bermadingiz. Nomeringizni aytib yuboring. 94lik. 94lik 617 617 44 20. 44 20. Akalar kimdir gulga shaydo, kimdir bulbulga deganda, kimdir mana shu Toshkent olaga ham shaydolari bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar nomerlariga. Tog'a nechi pul ekan bu? Nechi pul ekan? Bular 22 baho aytdik. 22 baho aytdingiz. 18 19 700 19 million 200. 19 million 200 qilishyapti akalar. 22 baho aytildi. Bo'ylari 1.20 dan chiqib qoladi akalar. Sariq malla. Sariq malla Bekuz. Oq tumshuq. Buni zoti qanaqa bu? O'zimiz jaydarimi yo'q, qirg'izmi? O'zimizni shved. O'zimizni shved chatishgan. Akalar. Olib baqaman deganga, kuzgacha baqib katta qilaman, yemlayman degan akalarga ma'qul kelsa, nomeringizni qoldirasizmi? Ayting nomerni. Nomeringiz bor, bilaman. Ayting. Asakada ko'p yurasiz. Ayting. 90lik. 90lik. 560 560 67 67 13. Akalar, men katta Novvosda nimaga nomerini olmadim? Sababi katta Novvosga qiziqadigan kam bo'lsa, manaqa yosh ko'chatlarda ishqibozlari bor. Nomer обязательно olish kerak. Sababi baqqani mana shu kimdir qidirayotgan bo'lsa, ko'rib bo'lib bemalol aloqaga chiqishi mumkin. 19 million 200 ga bermabdi. Egasi pastdan tushadi. Oqsoqol berish mumkin. Ana akalar. Yana bukamizni. Sizniki nechi pul ekan aka? 25 deyapti aka. 25 25 deyishibdi akalar. Nechi pul berishyapti? 21. Akalar mol 21 berishibdi, 25 kami bor. Buni ham bo'ylari ashi. Bu yerda bo'ylar bari ashi 25 dan 30 atrofida bo'ylari har bitta bukoni. Egalari bilan nomerini aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar akalar. Endi bir aylantirib ko'rsatib qo'yamiz bukolarimizni. Bu jonivor ham yashovdan chiqqan ekan, a? Yashovdan chiqqanmi yo bo'lmaganmi? Bo'lmaganmi? Uyda yotib oyoqlari tuvalari sho'rtamiz. Ha. Akalar yashov bo'lmagan ekan. 100% garantiya beramiz deyapti. Yashov bo'lmagan. Nomeringizni aytib bering. Necha pulga ketdi? 20 million 700. 20 million 700 ga sotildi. Akalar mana nomerni olmadik. Sababi sotilgandan keyin nomer olinmaydi. Hurmatli aka ukalar, mana shu bukamizga 18 million 100 dedingizmi? Mana shunaqa beryapti uni. 18 million 100 beryapti ekan akalar. O'zimizni jaydari. 11 oy, 1 yashar 1 oylik. 1 yashari 1 oylik akalar. Zot, zot. Jaydar emas. A? Zotli. Zotlimi? Ha, bu jaydar emas. Jaydar emas. O'zimizni O'zbekistonning moli zotli mol. Ha, zot, zotga qo'yilgan. Zotli buqa akalar, zotga qo'yilgan. Jaydarni 1 yashari mana shu tizzasidan bo'ladi. Kichkina bo'ladi. 1-200 ming bilan bo'lmaydi. Endi hozir buni ko'tarib qo'ygan bilan bu emas bo'lsa aytyapman, beraman. Barakasini siz qo'shasiz. Barakasini bersin. Ular o'zlari ko'tarib oladi-da, men qo'lda olaman. Mana qilib ko'tarish olaveradi-da. 18 yarimga berasin, bu yoqqa yuragingiz jiz deb. Hamma siz tomondan Berasimi? Qo'ng'iroqchalardan qo'yadi. 1 million so'm ustini. Quyoshga nima bo'lyapti? Mana olaylik-da. Mana qo'linglar ko'rinadi. Rahmat. Qaysiga bo'lyapti? Narginga o'n unga. Baraka, barakasini so'rashyapti. Barakasini so'rashyapti akalar. Yaxshi ko'rinmaydi ekan bu yerda. Chamangizni aytingiz, aytdim. Aytsam ham unaqa demang dedingiz. Nima deyman endi? Siz olasizmi shuni aka? Yo'q, olganimda bor olib chiqmasdim. Endi 5 yil bo'ldi. Hozir chamamni so'ramang. Chamamni so'ramang. Men chamamga yetar bersin. Qo'shib oldim, Men chamamga yetar. 8 yarim sotasizmi? O'zi olinyapti. 18,5 ga chiqishdi уже, ha? Barakasini bersin, aka, bering. Men o'zim qo'shganman, qo'shgan qo'shgan. Bola qiziqibdi, bir omor tashlab Bering, mana shu olib ketmasin, qaytarib olib ketmang. Bering. Ashiga boya gap, puli yo'q. Oz emas, yaxshi pul beringlar. Bozorda 1 million so'm berdi. Bitta boshqa odam bo'lsa 18 endi qo'shish ekan bo'ladi. Aka, maqsad olish uchun shunday qo'shib 750 dedim. Aka 19 pastda. Xo'jali, mana go'zal narsa ekan. Tog'am xaridor bor shekilli. Bering mana uni. Men o'zim olib ketay. Narxga tarqay ketish. 18,5 bering. Olish kerak-da o'zini. 18,5. Nech pulga oldingiz? Yana aytasiz endi. Akalar 16 million 600 ga olinibdi mana unimiz. Greenfurt shoxligi. Semental. Sementalmi? Yo'q, yo'q, semental emas, to'la semental. To'la sementalmi? Greenfurtga o'xshayapti. Shoxligida. Mana. Greenford shoxlik akalar. Öyle o 25 milyon degan. To'rasida aka. Meni chamamni so'rab Yarim deganim yo'q. 18 deganim yo'q. Mana qo'shib so'radi. 1 million qo'shib. Birov chamasini so'rab yetolmaysiz. Qancha qildik birov bizni qo'limizdan boshqa. Bozorda qolib yo'qding. Ya sizlar turibsizlar, xolos hozir bu yerda. Men kelganimga bir soat oldi, sizlar turibsizlar. Bozorda baland bo'lyapti aka, nima? Har so'raganda qo'shib Bu ham so'rayapti. yetolmagan, bu ham yetolmagan. Yo aytdik ama oladigan ko'taradigan bo'lsa bemalol mana chiqaveradi. Nasib qilsa sotamiz, nasib Yo'q, men qilmasa qaytarib kelgandim. ketamiz iloji. Bola oyoqlam uni aylanib keldi, hozir birov savdo qilmadi. Bola aylanib keldi, yana ushlayapti. Yo'q, hozir jinni bo'lib qolibman hozir. Keldim-da, kelgandan beri Yo'q, yo'q, men aytdim so'raganlarga, tog'a oladigan bo'lsanglar biz chiqamiz, olinglar deb aytdim so'raganlarga. Yo odam turgan bo'lsa Maqsad kelmaydi. maqsad sizlarni bozorlarga to'sish emas. Nasib. Odam tursa kelmaydi hammasi. Nechi pul berdi? 18 yarim berdi aka. 1 million qo'shdik hozir. 17,5 million bo'layotgan. Ha, qo'shgan zaringiz yopaveradi, beraveradi, uraveradi. O'zi yana qutulib, o'zi yana qo'shib turing. Qo'yvar qo'lini olmadik. Bo'lsam bor ekan va hamma biz qo'sh qo'sh deyapti. Bo'lsam bor ekan, olmadik. Bering. Bering tog'a. 19 ga o'tib berasizmi? 19 ga o'zingiz olasiz. Olaveraman men. Ochig'ini ayt. Haqiqiy ana ochiq gapni gapirdi. 19 ga o'tib To'g'ri gap gapirdi bu bola. To'g'risini aytish kerak-da. To'g'ri. Ushlab turganda foydasi yo'q-da. Ha, na, u durust emas bu bolalarda. Shariati ham durust emas. Birovni oldida bozorni uzab aylanib turib bo'lmaydi. Aylaning, aylaning, qo'shadigan joyingiz bo'lsa qo'shing, bo'lmasa oling, bo'lmasa olmang. Sabab bu alohida mana shu savdoga emas, savdo, birov baylashlikka. Qiyomatda alohida joy bor do'zaxda. Buni esinglardan chiqarmanglar.